съезд. Поверните направо, а затем держитесь правее. Uchta rasm yoki videoni tagida uchtadan do'stlaringizni belgilab qo'yasiz, shu bilan
وينه ما زالش صح تسكين ناس وما دي لاس نكوري لا عجب ماس يتوال شي لما نكون خبنا لداري كيرش بتاعك ما تكتك إسان أمان بوش تشبالي رحمة أسالهم بقون ماسكوا الدى قرين قتلنا عيلنا سلام Bugun bazarejamiz bo'yicha Moskvada Kremlga bormoqchimiz. Keyin Vegasga bormoqchimiz. Vegas sentrga. Vegas qaysi biriga boramiz? Rublyovkaga boramiz. Etgancha giveaway konkursimda bitta qiz Moskvada yashagan qiz yutib oldi, bildinglarmi? Ano texnika o'ynagan edik-ku, xalqa texnikalar. Stiralnaya mashinani Moskvada qiz yutib oldi. Keyin akalari Samarqandda yashirganlar, akalari Samarqanddagi bo'lib ketdi. Juda ham xursand bo'lib ketishdi. O'zi ham Yangi yil bayram arafasida mendan sovg'a olganlar, shunaqa xursand bo'lishdi. Daje direktdan ham ko'p menga uyligiga qo'yib, o'sha sovg'alarni, xolodilniklarni, gaz plitalarini, hattoki archalar, noutbuklar, juda ko'p sovg'alar, texnikalar, pilisos deysizlar, hamma narsani o'ynadi, ko'pini. O'shalar hammasi rahmat aytib xursand bo'lishdi, mana xursand bo'lib ketdi. Spiriti kamera na polosi. Rahmat. Baxtli bo'ling. Rahmat, sizlar ham baxtli bo'linglar. Shahzodaxon, assalomu alaykum. Ko'rinishingiz chotki, pochchaga salom. Pochcha sizga salom. Salomat bo'ling. Juda bir anaqadir Махи, я же раш канал. Ну, махи диген, махира диген, махина диген. Мочи диген. Чудо я трули хал исм ларге, я буя мана синглем барджи ана. Тани са ла бала диген ла бала да. Махина Миркадирова профила. Оста Стхамат хала диген. Ижат хала. Kimdir pochcha deb qolsa shunaqa jahli chiqadi. Nimaga endi u pochcha deydi? Mani pochcham. Toba, hamma o'zicha pochcha-pochcha deb uradi. Mani pochchammi deb jahl chiqadi. Juda rashk chiqadi. O'shanga hozir esim o'tib ketdi. Oho, mana chiroyli gullar jo'natyapti. Chiroylisi juda ham rahmat. Gulxonora oldim. Sovuq bo'lganiga. Shapka topamadim shunaqa tsvet. Hech qatda yo'q shunaqa Toshkentda ham yo'q, Moskvada ham yo'q. Och persikda bu shanga topamadim, qaranglar. Yo'q. Sumochka topchiga topdim mana, sumochka bor. Sumochka ichiga ovqat olmaganman, qonim ochib qoldi chunki. Nima qiling, siroklarni solganman, sirok. Qonim ochib qolsa nima? Bo'yi kulayotgandilar, xo'jayin. Красивая, и твоя мама красивая, а дорогая, от моя Савальбеш. Моя мама тоже красивая, и я. Привет. Ва, он да болят тлейма. Рахмат кот такой. Он да я. Через полтора километра. Поверните направо. Салам. Салам, апа Москва, да. О, мана Москва дейлі амызаны көршу атты. Москва гейм салам. Бізі как раз Москва дамыз. Ярашып тұр, ахмат. Макияж өзіз қылас мұха? Өзім қолы ма? Яқшы ма? Өзім қылы ма? Байрам ләге бір-бір барсам, той ләге барсам. Адатты, кемнан кем? Қындырам ма? O'zim qilaman doim. Masha quyoncha. Rahmat. Sizga hamma narsa yarashadi. Rahmat. Chiroylisiz, ko'stemasin, baxt omad. Polvondek og'ir rahmat kattakon. Betis buncha tiniq yosh paklyovkami? Bu bet emas, bu yuz hisoblanadi.
bir yuzim tinib. Yo'q. Bitta sirni ochaman sizlarga, bitta narsani aytaman. Ko'pchilik aytadi, yuzingiz tiniq ekan. Voy, buncha yuzingiz tiniq, tiniq deshadi. Men kosmetologlarga bormayman. Kosmetologlarga yotib olib, kunim kosmetologda qolmaydi hech qachon. O'zi tiniq bo'lgan bolaligimda ham onamlarni ham, odamlarni ham yuzlari tiniq bo'lgan. Va bir ota-onaga ham qaraydi. Keyin bolalar ayniqsa tushunmaydi, ayollar bu narsani tushunadi. Uyda o'tiradigan soatda ayollar ham ko'p bilmaydi. O'ylashadiki, shpaklyovka deb. O'rtoqlar har doim esingizda tursin. Men shpaklyovka qilsanglar ham, men tonali krem, pudra chaplasanglar ham uni foydasi yo'q. Baribir yomon yuz bo'lsa, u narsa baribir qoladi, nima bilinadi degani. Tushundinglarmi? Shpaklyovka to'g'rilamaydi. To'g'rilashi mumkin, hattoki endi vizajistlar makiyaj qiladiganlar rasmga oladi-yu, o'shanda programmada rasmga olib turib, keyin chistka qilib kompyuter tozalab yuborsan, o'shandagini bilmasligi mumkin. A tak lekin baribir bori bilinadi. Nastinka bo'lib qolibsiz deyishdi. Rahmat kattakon. Ertalab xo'jayinim shunaqa deb aytdilar. O'shdan salom, qayerdan? Chiroyli bo'lib ketibsiz, rahmat kattakon. Qoday yetsin. Biz hozir xo'jayinim ishlari bo'yicha keldik. Xo'jayinim ishlari baribir Moskvada bo'lgani uchun ishlarini bitiraveribdilar, vadam baqa. Avval ayollar deyman. Ishlarini bitirib olganimizdan keyin aylangani chiqamiz. Hozircha shu stroyka ishlari bilan band. Shunaqa. Губи просто ботекс. Yo, labim ботекс emas, bu programma. Mana hozir programmani o'zgartiraman, ko'rasizlar. Men bu Instagramda har xil programmalar bilan chat berib turasiz. Yo, labi katta deb o'ylashyapti. O'ylasa o'zi uchun o'ylaydi. Bu tekstni o'ylashyapti, jonim. O'ylasin shu. Bu tekst emas, mana labi, mana hozir ko'rsatdi. Odamlarga hamma balo qiziq. Mana har xil programma. Nima qilasiz, chat berib turasiz. Ana ko'rdinglarmi? Kichkina bo'lib qoldi. Hammaga yoqishi shart emas. Hammaga yoqishim shart emas ekan, faqat men xo'jayinimga yoqsam bo'ldi, to'g'rimi? Yoqmasa shunda chiqib ketish knopkasi bor tepada. Yoqmasa chiqib ketish knopkasi bormi? Qatta o'sha. Tepada. Profilingizni yana bir marta aytib yuboring. Qatto'xi bilan Shahzoda deb yozasizlar-da. Keyin pastga yerga turadigan chiziqcha qilib Darit deb yozasiz. O'sha profilga kirib 94 ta xonaga bittadan obuna bo'lasiz. Keyin oxirgi anu qo'ygan rasmlarimiz bor-ku. O'sha rasmdan tagida 3 ta do'stlaringizni belgilab qo'yasiz. Bu. Ota-onangiz haqida gapirib bering. Endi qaranglar. Mani har xil SBU saytiga bergan intervyularim bor. Jasur Hamroyevga bergan intervyularim bor. O'shalarga kirsanglar, keyin sayyot.com men bilan intervyu qilgan. O'sha intervyuga kirsanglar, o'sha yerda batafsil gapirib o'tganman oilam haqida. Kasblarim haqida, ishlarim. Qachon tug'asiz Shahzoda opa? Bilmadim, qachon tug'amoqda xolasi. Hali bor. Rahmat. Go'zalman deng, yo endi men tabiiy go'zalman demoqchi emasman, men ham hamma qizlarga o'xshab bo'yanaman, ten suraman, pomada suraman. Tabiiy go'zal bu qanaqa? Umuman bo'yam yuradigan qizlarga tabiiy go'zal desa bo'ladi. Juda ham betakrorsiz Shahzoda xon, rahmat kattakon. Sizga yoqadigan komment anaqalarni o'qiysizmi? Yo'q. Turkiyadan salom deyishyapti. Turkiyadagilarga ham salom, yangi yillar yaxshi o'tkazinglar. Yo'q qo'ying.
Sıfatımız. Hiç kanım var. Ya uçup koysam var. Çünkü isket olmamaz. Ana, poçayla çıkıp gittiler işlerini bitirgeni. Bir yada Moskva'da kuruluş kampanyasının rehberi bulup işlediler. Ula hazır yenge uy, yenge zakaz alışken yenge uy oşanı kurup tapışırışadı. O'zi Moskvaga kelganimizning sababi ham yangi yilni kutish ham eski olgan zakazligini klientga topshirishadi. O'shanga keldik. Salom berdik Moskvaga. Sizga salom, sizga ham salom. Sizni yaxshi ko'raman, Shahzoda opa. Rahmat kattakon. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman juda ham. Regardan salomlar. Xo'jayiningizni ko'rsating, tushib ketdilar ish bilan. Stroy material bozoriga keldik, stroyka. Stroyka bozor. Ha, mayoda qurilish uchun kerakli bo'lgan materiallar. Juda ko'p ekan bu yerda. Rahmat hammaga, rahmat kattakon. Sizga beraymiz, juda ham yarashibdi, rahmat. Erizi gaplari juda ham yoqdi, siz rostdan ham yaxshi ko'rar ekanlar, albatta. Mazangiz yaxshimi? Mazam yaxshi, azgich shamolladim, chota bugun. Kecha sovuq urdi shekilli edi, o'shanga endi hozir ana shamollash bordi, xullas azgina. Rahmat kattakon. Uncha yaxshi odamlar ko'p, yaxshisilar biram. Mani gapim o'qima deyibdilar. Hammani o'qishga harakat qilaman. Qaranglar qanaqa sekundiga SMS yozyapsizlar. Javob berishga harakat qilaman tag'ana. Shahzoda opa, homila 92 ta yo'q. Ha, 92 ta, men adashdim 94 ta deb. O'sha Shahzoda direkt profiliga kirib 92 ta homiga obuna bo'lasiz. Ha, shamollab siz ko'sha Shahzoda deyshtdi. Dori olishim kerak. Nima dori olsam ekana? Moskvada ham bir xilmi dorilar, O'zbekistonniki bilan oti, misol uchun. Nima olsam ekan? Biladiganlar bo'lsa yozinglar. Alloh hamisha yuzingizni yorug' qilsin. Rahmat kattakon. Moskvadamisiz deyishibdi ha, Moskvadaman. O'zingizni asring, shamollab qolmang deyishibdi. S naступающим вас Новым годом, Шахзода. Спасибо. Шахзода, siz Toshkentda ko'rsam maylimi? Rasmga tushish orzuyim siz bilan. Xudo xolasa Toshkentda ko'rishib qolsak, rasmga tushsangiz bo'ladi. Ateliyemga kelsangiz bo'ladi, Shahzoda ateliyega. Yunusobod 14-kvartalda joylashgan. Kelsangiz rasmga tushamiz. Homilador vaqtingizda samolyotda uchish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, qiyin bo'lmadi, yaxshi uchdim. Ko'zingizni bo'yashingiz menga yoqadi, rahmat kattakon. Твой муж правильно говорит. Если не любишь, не будет, что то так сказать. Твой муж любит, потому что так как правильно. Так, мужчина. Да, правильно. Chiroyli, siz Moskvada juda chiroyli bezatilibdi. Ha, Moskva juda ham chiroyli bezatilibdi bu yil, yangi yilda. Videolar qo'ydim, ko'ringlar profilimga kirib. Har xil videolar qo'ydim. Ko'rsanglar bo'ladi, videoroliklar qildik, montaj qilib. O'shalarni ko'rsanglar bo'ladi, er-xotin kelamiz, romantikni love story videolar qilamiz. Homilangiz necha oylik? 6 oylik bo'lamiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum, Shahzoda opa. Men hozir ham Moskvada. Voy, ulgurmayapman o'qishga.
muxlisizman. Meni ham Moskvaga mana Moskvaga turmushga chiqqanman hozirda. Bitta rasmga tushib olsak siz bilan maylimi? Mayli bo'ladi, lekin bugun bilmayman de, shu Vegas bilan Kremlga boramiz. Soat nechida borishimni bilmayman. Bilsam aytardim sizga, ko'rishardik. Rahmat kattakon hammaga. Shunaqa chiroyli gaplar, fikrlar yozib olsinlar. Sizni yaxshi ko'raman, faqat omad sizga. Rahmat kattakon. Nima qilasiz Moskvada? Men Moskvada aylangani keldim, dam olgani keldim. Xo'jayinim o'zlarini строительный ishlari bilan keldilar. Yangi yil kuni Kremlga chiqasizmi? Biz ham Moskvadamiz. Balkim ko'rishib qolamiz. Ha, biz yangi yil kuni soat 12 da chiqmoqchimiz. Soat 11 da borsak kerak. Soat 12 da oldingilan borgandik. Bu yil ham boramiz, xudo xolasa Kremlga. Chunki yangi yilda soat 12 da o'sha Kremlda zo'r bo'ladi-ku, har yili. Hamma soat 12 da ko'chaga chiqar ekan. O'zi Moskvada odamlar uyda o'tirmasa ekan, hamma Kremlga chiqar ekan aylangani. Biz ham shu Kremlga chiqmoqchimiz. Xudo xolasa ko'rishib qolamiz. Jonli efirlar qilaman, prime efir. O'sha prime efir qilgan joyimga kelsangiz, topib olasiz men qattaligim. Bag'ringizga eson-omon bosib oling. Rahmat. Shahzodaxon, o'g'il farzand kutyapsizmi, qiz farzandmi? Deyishibdi. Menga o'g'ilmi, qizmi farqi yo'q. Eng asosiysi sog'lom bo'lsin. Omadli bo'lsin, sog'liq-sog'liqa farzand bo'lsin, iymonli, insofli bo'lsin deb niyat qilaman. Sog'likda birinchi o'rinda baribir sog'lom, chiroyli, aqlli, xushli farzand bo'lsa, baribir yaxshi, qizmi, o'g'ilmi. Men hech qachon qiz, o'g'il deb ajratmayman, lekin qizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Qizlar zo'r deydi. To'g'riman, qizlar gapirsanglarchi, qizlar zo'r-ku baribir, qizlar yaxshi bo'ladi. Adasiga, oyisiga mehribon bo'ladi, mehnatkash bo'ladi. Har doim yordam beradi oyisiga, qizlar. Yangi yilni yaxshi kutib oling, rahmat kattakon. Bugun meni tug'ilgan kunim. Tabriklayman. Kimni tug'ilgan kuni bo'lsa, bugun ularni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Sog' bo'linglar. Omad tilayman. Voy toba, shunaqa madaniyatsiz odamlar ham bor-a. Biroq anu jonli efir qiling-qiling deyshadi. Men kam jonli efir qilaman juda ham. Buni sababi mana shunaqa ba'zi 99% odam hammasi aqlli bo'lsa, madaniyatli, tarbiyali bo'lsa, shu 1% odam baribir anu tarbiyasiz, madaniyatsizligini ko'rsatadi deb baribir. Bu narsa albatta ota-onadan. Agarda ota-ona farzandiga yaxshi tarbiya bergan bo'lsa, hech qachon farzand ko'cha kuyda yurganda, mana shunaqa xalq orasida bo'lganda, o'zini tarbiyasizligi bilan uyaltirmaydi-da oila a'zolarini. Baribir grammatli odam, madaniyatli, etika, estetikadan xabari bor odam, baxtli odam hamisha boshqa odamlarga yaxshi fikrlar bildiradi va aqlli fikrlar bildiradi. Assalomu alaykum bajon, salom sizlarga ham. Ehey, shunaqa chiroyli fikrlar yozishyaptiki, hattoki o'qib ulgurmayapman. Sizga omad, baxtli bo'ling, turmush o'rtog'ingiz bilan. Rahmat kattakon. Всем привет. Men sizni men Moskvadaman, keling mehmonga, sayyorga. Rahmat kattakon. Baxtli bo'ling. Har xil gap-so'zlarga e'tibor bermay, homilador odamga mumkin emas. Rahmat, to'pi to'g'ri aytasiz. Sog' bo'linglar, sizlarni yaxshi ko'raman juda ham. Maroqli suhbat uchun rahmat kattakon. Eslatib o'taman, bugun soat tak hozirdaman.
Bugun soat 8 da, Moskva vaqti bilan 8 da, Toshkent vaqti bilan esa 22:00 da jonli efir bo'lib o'tadi. Giveaway konkursimmi? Yangi yil uchun atalgan Novogodniy konkursimmi? Davom ettiramiz. 5 million so'mmi o'ynaladi. Omadi bor insonlar shartlarni bajaringlar. Shahzoda Pravel Darit profiliga kirib 92 ta homiyga obuna bo'linglar va eng so'nggi qo'ygan rasmlarimizni 3 tasin tagiga komment yozib qo'yinglar. U kommentda 3 ta do'stingizni belgilab qo'yasizlar. Shu bilan o'yinimizning ishtirokchisiga aylanasizlar. Omadingizni sinaylar. 5 million so'm sizlarniki bo'lishi mumkin. Agarda sizlar chet elda bo'lsangiz, uzoqda bo'lsangiz, chiqsi yo'q yaqinlaringizga, tanishlaringizga berib yuboramiz sovg'alarni. Omad hammaga. Sizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat. Nechida dediz deyishibdi. 20:00 da. Toshkent vaqti bilan esa 22:00 da jonli efir. Paka-paka. Sağ bo'linglar.